Assalomu alaykum hammaga. Mazali pishiriqlar kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham mazali, yumshoq, kam xarj bo'lgan bolalarni bog'chasiga tug'ilgan kunga utrенникlarga tayyorlasa bo'ladigan tvorожный pirog qilib ko'rsataman. Birinchi bo'lib 1 stakan shakar bilan 1 stakan suvni gazga qo'yib qaynatib olamiz. Qaynab chiqqandan keyin olovdan olib sovitishga qo'yamiz. Endi 6 ta tuxumni oqidan sarig'ini ajratib, oqiga 8 osh qoshiq shakar solib, qattiq pik holatiga kelguncha ko'pirtirib olamiz. Shakarni bir qoshiqdan qilib solib ko'pirtirib chiqamiz. Shunda shakari yaxshi eriydi. Shakarni maydasidan olishga harakat qilinglar. Mayda shakar ishlatsanglar ham shakar tezroq eriydi, ham pishganda ustida bilinib qolmaydi. Mana ko'pirtirib bo'ldik. Mana shunaqa qattiq holatga kelish kerak. Idishdan ag'darganda tushish kerak emas. Endi shunaqa ko'pirtirib bo'lganimizdan so'ng bittadan yoki ikkitadan qilib tuxum sarig'ini solib, uni ham 1 minutcha ko'pirtirib olamiz. Mana ko'pirtirib bo'lganimizdan so'ng unni elakdan o'tkazib solamiz. Men 8 osh qoshiq to'la un soldim. Mana ozginadan solib aralashtirib olamiz. Aralashtirayotganda ehtiyot bo'lib aralashtiringlar. Tez aralashtirmanglar, sekin bir yoq tarafga qilib tegi bilan aralashtiringlar. Agar tez aralashtirsanglar, tuxum cho'kib, xamiringlar o'tirib, pishganda ham yaxshi pishmay, berch bo'lib qoladi. O'shanga ahamiyat berib aralashtiringlar. Bu biskvitimiz klassический biskvit deyiladi. Bunga razvixitelь ishlatilmaydi, faqat un, shakar, tuxumdan qilinadi. Bu biskvitni tortlarga ham ishlatsanglar bo'ladi. Bu 6 ta tuxumli klassический biskvitni dumaloq qolipda pishirmoqchi bo'lsanglar 22-24 diametrli qolipda pishirsanglar bo'ladi. Shunda yaxshi ko'tarilib 3-4 bo'lakka bo'linadigan bo'lib pishib chiqadi. Hamma mana unni qo'shganimizdan keyin mana aralashtirib olamiz. Ahamiyat beringlar, sekin. Bu yerda faqat video tezlashtirilgan. Men o'zi sekin aralashtiryapman. Sekin aralashtiramiz. Mana shunaqa massa hosil bo'ladi. Mana tuxumlar cho'kmadi. Endi qolipimiz tagiga qog'oz solib biskvitni solamiz. Mana chetlarini tekislab, bu 30 ga 40 qolipim mani. Chetlarini tekislab qizib turgan duxovkada pishirib olamiz. Birinchi duxovkani 200 gradusga qo'yib, biskvitni qo'yganimizdan so'ng 180 yoki 160 gradusga tushirib 20-25 minutda pishirib olamiz. Mana pishganini gugurt cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz. Endi krem tayyorlaymiz. Qaymoqga shakar solib ko'pirtirishni boshlaymiz. Bunaqa morojniy kremdagi qattiq qilib ko'pirtirmaymiz. Sal suyroq bo'ladi mana, chunki tvorog solamiz. Ko'pirtirib bo'lganimizdan keyin mana tvorogga solib, bir xil massa bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Unaqa ko'p ko'pirtirish shart emas. Mana bir xil massa bo'lguncha ko'pirtirib oldik. Mana kremimiz tayyor. Endi buni biskvitimiz ustiga surishni boshlaymiz. Biskvitni boyagi tayyorlagan sirupimiz bilan yaxshilab namlantirib olamiz. Chunki bu klassический biskvit sal quruqroq bo'ladi. O'shaning uchun sirup ko'proq suriladi. Ham tvorogli kremimiz ham sal quruqroq bo'ladi. O'shaning uchun yaxshilab sirup surishimiz kerak. Mana kremni solib bir tekislab olganimizdan so'ng morosilkaga 2-3 soatga qo'yamiz.
Manda 2,5 soat turdi. Mana morozilkadan olganimizdan keyin chetini pichoq yordamida yurg'izib olib, qolipdan ajratib olamiz. Mana men qolipdan ajratib 30 bo'lakka bo'ldim. Buni xohlasanglar 35-42 bo'lakka bo'lsanglar bo'ladi. U sizlarning xohishingizga qarab. Mana kusoklarga bo'lib chiqdik. Mana kremlari ham me'yorida, me'daga tegmaydigan bo'lib chiqdi. Endi ustini xohishga ko'ra bezatasizlar. Men 2 xil jele bilan bezatdim. Bittasi apelsinli jele, bittasi kivili jele va malina terib chiqdim. Buni men bolalarga utrенникка pishirgan edim. 20 dona kusogini utrенникка olib borib, 10 dona kusogini uyga qoldirgan edim. Retseptim yoqdi deb o'ylayman. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Bolalarga juda ham yoqadigan pirog bu. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentariy yozinglar. Kanalimga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar.